Xorazm vohasiga xush kelibsiz. Qadamlaringiz qutlug' bo'lsin. Bugun madaniyat va san'at xodimlari kuni bilan hammangizni tabriklayman. Sog' salomat bo'linglar. "Vatanim" degan she'rni o'qib beraman. Dunyo ichra durdonadir vatanim, dunyo ichra bir donadir vatanim. Bu vatanda yashaganlar xor bo'lmas, adolatda yagonadir vatanim. Vatanimning gul bog'lari, tog'i bor, oltin dalam dillarida ardog'i bor. Eng muhimi, yurtimni obod qilgan dehqon elim qo'llari sadog'i bor. Gul yuzidan nur taratib yashaydi, olam ahlin lol qaratib yashaydi. Sarboni ham tinchlik uchun pasbondir, har yurakda baxt yaratib yashaydi. Ko'z tegmasin yurtimning jamoliga, istiqloldan nur ichgan iqboliga. Yurtboshimning kelajakda ishonchi, yangi avlod yoshlarining kamoliga. Kelajagi buyuk yurt imkonini shu yoshlarda ko'ramiz nishonini. Ilmu ifor odob bilan lol qilib ko'tarsinlar o'zbegimning shonini. Bitta muhabbat haqida ham o'qing. Mana to'g'risidan aytganda, mana muhabbatni nimaligini biz endi bilyapmiz-da. Aslida hamda, chunki masalan odam yoshlikda uni muhabbat ekanligini bilgan yo'q. Mana muhabbatni endi anglayapmiz. Ko'p shoirlar bor, muhabbat haqida yozishib keladi-da. Yo'q, baraka topkir. Mana bugun ko'ryapmiz muhabbatni ahvolini. Bir yilda turmush qurganni 100dan 40tasi ajralib tursa, qanaqa muhabbat? Demak, ma'lum bir ma'noda bolalarga, yoshlarga o'sha sof muhabbatning nimaligini o'rgatish kerak. Yana bitta o'qiyinmi? O'qing. Muhabbat o'qing, muhabbat. Muhabbat bormi? Yoshdan kelgan. Muhabbatni boshlanishi tug'ilgan joydan boshlanadimi? "Qoraqalpog'im" degan she'rni o'qib beraman. Alloh nazar solgan ona tuprog'im, ko'klarga ko'taray qoraqalpog'im, dunyolar ichra o'zing jannat makonim, to'rt tilga uyg'ongan sharafim, shonim. Qoraqalpog'im, ko'zim nuri qarog'im, sen bilan yashaydi yurak titrog'im. To'rt kulim sen ilhom berar bulog'im, jonim senga fido qoraqalpog'im. Topmadim sha'ningdan azizroq mehrob, quvonch tashvishlarim sen bilan hamroh. Ijodimga ilhom beruvchi buloq, to'rt kulim kindik qonim to'kilgan tuproq. Vatanim mehringla yonsin bu yurak, qizil qum nafasi dilga yaqinroq. Jayhun to'lqinlari qalbimga mavjdir, o'sha mavjlar meni umrimga hamroh. Azizdirsan to'rt yil ona tuprog'im, sendan mehr olib yashayveraman. Qoraqalpog'imsan so'nmas chirog'im, seni qo'llar har chog' yolg'iz Allohim. Olislarda esar mayin iforing, qayda bo'lsa senga talpinar yurak. Yo'qdir ozoring, yo'qdir g'uboring, ona vatan taxti shu bo'lsa kerak. Qoraqalpog'im, ko'zim qarog'im, to'rt yerda jaranglagan umidli ovoz. Aylanayin ko'zi dilda ardog'im, kelajak sizniki, qilinglar parvoz. Rahmat.